Zulfiyaning onasi ichkarida devorga osig'liq turgan cholning miltig'ini olib, to'xtalib turar edi. Kamol domla o'rnidan sakrab turdi. "Qo'rqma, seni otmayman. Otsam ham o'z qizimni otaman" degan onaning gapidan so'ng Kamol domla qizning qo'lidan ushlab tashqariga yetakladi. Ko'cha boshida soxta kuyovga yetib olishdi. Qiziltepadan quvilganlar Toshkentga jo'nashdi. Zulfiya darslarga kelib ketar, haftada bir kun keladigan navbatchini kutar edi. Ana bo'lmasam, yangilikni eshitdingizmi yo'qmi? Atrofga bunday qarang-da axir. Hozir quloq bilan, til bilan yuradigan zamon-ku. Zulfiya soxta kuyov bilan ajrashar emish. Zulfiya shunga rozi bo'lgan emish. Soxta kuyovdan Zulfiyaga hech narsa kerak emas emish. Ajrashib ketishdi. Zulfiya sirtqi bo'limga o'tkazildi. Qizini asalchaligini qarang. Qosh ko'zlar popukdek. Havasingiz keladi. Ismi Farida ekan. Kamol domla navbatchilikni haftasiga 2 kunga ko'chirdi. Zulfiya o'qish davrida o'qishga bormay qo'ya qolar edi. Yaxshilarni deymizmi, fidokorlarning deymizmi, yordami bilan Kamol domlaning xotini xabar topdi. Kamol domlaning navbatchilik kuni eshik taqilladi. Qo'shnilar bo'lsa kerak degan xayolda eshikni ochgan Zulfiya notanish ayolni tanimadi. Ichkariga taklif qildi. Ayol shoshilmay kirdi. Qo'lidagi paketni Zulfiyaning qo'liga tutqazdi. Ichkarida Kamol domla 7 oylik Faridani o'ynatib o'tirar edi. Er xotinning ko'zlari to'qnashdi. Faras qiling, chorasiz qolgan baqa ilonning qarshisida qotib qoldi. Ayol ildan borib Faridani qo'liga oldi. Zulfiya ayolga tikilib turar, Kamol domlaning ko'zi yerdan narsa qidirar edi. Ayol kuldi. O'g'il tug'mading deb boshqa ayolga ketib qolgan erkaklarni eshitganman. Lekin qiz tug'mading deb boshqa ayolga o'ralashgan erkakni endi ko'rishim deb aytdi. Kamol domla yo'lakchaga chiqib o'zini eshikka urdi. Ancha kutishdi. Mard orqasiga qaytmadi. Ayol Zulfiyaga ancha nasihatlar qildi. Bo'lar ish bo'libdi. Bordi keldi qilaylik deb tayinladi. Men ham, siz ham ertalashib janjallashmaylik. Janjal qilsak, domla ishdan haydaladi. Ikkimiz ham och qolamiz degan maslahatlarni berdi. Zulfiya ayolni quchoqlab oldi. Ket tushganligi uchun ayol Zulfiyaning uyida yotib qoldi. Marddan esa darak bo'lmadi. Kamol domlaning xotini Zulfiyaning uyiga ko'p keldi. Faqat kunduzi kelib, kunduzi ketdi sho'rlik. Farida kasal bo'lib qolganida kasalxonaga kelar, uyingizda ishlaringizni qilib ertalab kelasiz deb Zulfiyani uyiga jo'natib yuborar edi. Ayol bilar edi erini qaysi kunlari navbatchilikda qolishini. Farida 2 yoshga to'lganida ayol Zulfiyani o'zi ishlaydigan bog'chaga ishga kirgizib qo'ydi. Kundoshlar bir bog'chada ishlay boshlashdi. Hayot davom etar. Eshak mingan oyog'i tinmaydi deganlaridek, Kamol domlaning oyoqlari 2 eshik orasida qatnar edi. Kunlarning birida navbatdan tashqari navbatchilikka kelgan Kamol domla uyga kirib o'kirib yubordi. "Ha Zulfiya, shunchalik nonko'r bo'lasan-ya? Besabr. Kamol domlaning o'g'li tutgur, ayolini yaxshiliklari ko'r qilgur. Qani senda vijdon? Qani or? Iflos ekansan-ku." Kamol domla oshxonadagi go'sht maydalaydigan boltani qo'liga oldi. Kamol domla jahl ustida yonidan o'tmoqchi bo'lgan odamni boshini mo'ljalga oldi. Bolta bo'yin aralash boshga tegdi. Kamol domlaning ko'zini oldida qolgani yiqilgan odamni bo'ynidan bijillab qon aralash ko'pik oqar edi. Kamol domlaning qo'lidan bolta tushib ketdi. Zulfiyani topa olmadi. To'xtamay bekor qildim deb takrorlar edi. Bu vaqtda Zulfiya ko'chada yugurib ketar edi. Ozroq o'tirgan Kamol domla yerda yotgan odamni sudrab podyezdga olib chiqdi. Mashinasiga ko'tarib kirgiza boshladi va ichki ishlar boshqarmasiga borib o'zini topshirdi. Tergov uzoq davom etdi. "Turing, sud kelyapti" deyilgan ovozdan hamma o'rnidan turdi. Kamol domla hammaga iltijoli boqar edi. Sudda Zulfiya teskari ko'rsatma berib yubordi. Kamol domla uni aldab zo'rlaganligini, biror marta rozilik bilan aloqa qilishmaganligini, doim tazyiq va qo'rqituvda yashab kelganligini kiprik qoqmasdan aytib tashladi. Oxirgi so'z sizga deyilganda, "Menga Zulfiya yaqinroq kelsin. Aytadigan gapim bor" degan Kamol domla yaqinlashgan Zulfiyaning yuziga tufladi.
Kamol domlaning xotini Zulfiyaga qarab, "Seni qarg'amayman. Bolang bor. Shunchalik ham bo'lasanmi?" deb yig'lab yubordi. Kamol domla oz emas 8 yilga hamma bilan qafas ichida xayrlashdi. Kamol domlaning xotini Zulfiyadan uyni qonuniy olib qo'ygunicha asab kasalliklari degan tashxis bilan 2 marta kasalxonada davolanib chiqdi. Haqiqat qaror topib, Zulfiya uysiz qoldi. Ko'chada ketayotgan Zulfiya qichqirib yubordi. Birdaniga tashlanishgan 2 erkak bir ayol Zulfiyani tepkilay boshlashdi. Zulfiya hushidan ketdi. Yana tergov, yana asabbuzarlik boshlandi. Surishtirishlar shuni aniqladiki, Zulfiyani tepkilaganlar bog'chaga produkt tashiydigan bolta qurboni bo'lgan odamga tegishlilar ekan. Zulfiya ko'chada yura olmay qoldi. Avtobusda ketayotgan joyda orqasidan kelgan ayol ko'pchilikning ichida Zulfiyaga shapaloq tortib yuziga tufladi. Zulfiya ming hadik bilan qishlog'iga jo'nadi. Uyga kirishga yuragi betlamay ko'cha boshidagi qo'shnining uyiga kirdi. Qo'shnining aytib berishicha, Zulfiyaning onasi 1 yil oldin olamdan o'tibdi. Dunyo bexabar otasi Zulfiyaning kelishini kutib yashabdi. Kampiri o'lgach, aqli zaiflashib qolibdi. Hech narsani eslamas va bilmas bo'lib qolibdi. Qo'shnilarnikidan chiqadigan taomga ko'z tikib o'tirar ekan. Zulfiyaning kallasi tez ishlay boshladi. Bir narsa qilib, uyimga kirib olsam bo'ldi. Jinnini yo'qotish hech narsa emas degan xayolda shaxdam qadamlar bilan uyi tomon jo'nadi. Kichkina darvozadan astagina kirib bordi. Otasi hovlida olma daraxtining ustida o'tirar, yonida sarg'ayib ketgan choynak, sal narida yig'ishtirilmagan dasturxon ustida qotgan non bo'lakchalari, piyolada qotib qolgan murabbo, ustini pashshalar egallagan. Piyoladagi shakarga allaqachon qumursqalar egalik qilishgan holatga ko'zi tushgan Zulfiya birdan turib qoldi. "Assalomu alaykum" deb oxirigacha aytib ulgurmadi. Ko'zi xiralashib qolgan ota "Zulfiyamisan?" deb o'rnidan turdi. Zulfiya otasi bilan yuzini chetga burib so'rashdi. Otasining kiyimlariga qaragisi kelmas, ter hididan ko'ngli behuzur bo'lar edi. Otaning ko'zlariga yosh keldi. Shaxsan meni o'zimga Zulfiya hayotini so'zlab berar ekan, ayni shu joylarda mening ko'zimga yosh keldi. Mening taqdirimga achindi deb o'ylagan Zulfiya so'zini to'xtatib kutib turdi. Mening kallamda birgina xayol aylanar edi. Qaniydi meni ham otam hayot bo'lgan edi. Mayli, ter hidlari kelib tursa ham o'zim cho'miltirar edim. Qo'llarini o'pmas edim aslo, chunki menga o'pish uchun otamning oyoqlari yetib ortar edi. Zulfiya, otani qadrini otasizdan so'ra. Zulfiya o'qishni xorijda bitirganligini, turmushga chiqqanligini, hozirda qizchasi borligini otasiga aytib berdi. Ota o'z o'rniga o'tirmadi. Qo'lidagi yog'ochga suyanib, ko'chaga chiqa boshladi. Zulfiya hayron, otasiga ergashdi. Ota ko'chada eshak aravada o'tib ketayotgan qo'shniga ergashdi. "Bolam, meni olib ketgan, tashlab ketma" deb yig'lab arava ortidan yo'lga tushdi. Otaning ahvolidan xabardor bo'lgan qo'shni aravani to'xtatdi. Ota "Chiqing aravaga" deb yordam bera boshladi. Arava qo'zg'aldi. "Ota, qayerga borasiz?" deb so'radi qo'shni bola. "Bolam, meni mozorga olib borib qo'ygin. Sendan bir iltimosim bor. Kampirimni qabriga boraman. Meni qabr oldida sekingina bo'g'ib o'ldirgin. Qo'rqma, seni gunohkor qilmayman. Hech kim bilmaydi" deb qo'shnining qo'liga osilib yig'lay boshladi. "Ota, qizingiz kelibdimi?" "Ha, keldi bolam, keldi. Orqasida itvachchasi bor ekan. Men shu niyatda katta qilgan edimmi? Ay kampira, bilgandek meni tashlab ketibsan-da. O'tda yonsin dedingmi? Shumi seni menga qilgan vafoing?" "Ha kampirama" deb arava ichida o'rnidan turib, "Kim ko'rib tur, ey ko'ngil ahli jahondan yaxshilik" deb qo'lini ko'tarib o'yinga tusha boshladi. Qo'shni aravani ortiga qaytardi. Bir zumda qo'shnilar yig'ilishib, Zulfiyani ko'chaga haydashdi. Zulfiya ko'chaga chiqar mahali ortiga bir qaradi. Olma tagida otasining "Bolam, odam o'lgan dema, men qoningda yashayman" deb xirgoyi qilayotganiga ko'zi tushdi. Zulfiya uydan haydalganidan so'ng Toshkentdagi ijara uyiga qaytib keldi. Ijaraxona egasiga qizini tashlab ota uyini bir haftada hujjatlarni rasmiylashtirishligini aytib, oldindan tanish bo'lgan ayol bilan "Rossiya qayerdasan?" deb jo'nab yubordi.